ko'p savollar keladi tijoratchilardan ribo ko'zlarini o'ylantyapti ularni ko'zlari o'ynab turibdi riboq olayotgan odamlar go'yo boyib ketyapti ishi yaxshi bo'lib ketyapti bular orqada qolib ketishyapti nimadir qilsaku riboga ruxsat olib ketsak kreditga protsentga va hokazo va hokazo o'zimiz biladigan narsalar kasb egalari yaxshi bilishadi yoki bo'lmasa boshqa hunarmandlar ustalar mehnat qilishadi alloh subhanahu va taolo mehnatlarini ajrini bersin qo'llari bilan mehnat qilishyapti lekin shu qilayotgan qiyinchiliklarni sovuq kunda issiq kunda qilayotgan harakatlarini bitta dona fe'l bilan haromga aylantirib qo'yishadi xo'jayinni narsasidan olishadi xiyla qilishadi nayrang qilishadi yolg'on gapirishadi ishini joy joyida qilmaydi va hokazo har bitta musulmon nimadan pul topayotganligiga e'tibor qilsin og'ziga nimani solayotganiga e'tibor qilsin chunki bu og'ziga solayotgan narsa uni qornida ertaga olov bo'lib yonadi bu afsona emas bu bizni aqlimiz qabul qilmaydigan gap emas bu olloh va rasulidan kelgan haqiqat shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni sahobalari abu bakr siddiq roziyallohu anhu va umar ib hattob roziyallohu anhu haqlarida har ikkalalarida bir biriga yaqin bo'lgan voqea sodir bo'lgan birinchisi abu bakr siddiq roziyallohu anhu u kishini bir qullari bor edi muahad deydi ya'ni kelishilngan mukotab bo'lgan qullari bor edi u qul u kishiga har doim o'zini ozod qilish uchun narsa olib kelib berardi abu bakr sidiq roziyallohu anhuni odatlaridan ediki nima olib kelsa so'rardilar qayerdan olib kelding bu narsa nima qanaqa qilib kasb qilding nima qilib kelding derdilar bir kuni so'rash eslaridan chiqdi olib keldi taom abu bakr Siddiq roziyallohu anhu taomni yeb ki bo'lganlaridan keyin so'radilar buni qayerdan olib kelding dedilar haligi qul aytdi Men dedi jahiliyat paytida dedi kohillik bilan shug'ullanardim odamlarga fol aytardim Og'zimga kelgin gap gapirib yoraverardim, yolg'on gapirardim shu bittasiga gapirgan gapim to'g'ri kelib qopti. o'sha paytda menga pul bermagan edi o'sha pul olib kelibdi shundan sizga taom sotib olib keldim dedi mani halok qilibsan dedilarda qo'llarini og'izlariga tiqishni boshladilar qo'llarini og'izlariga tiqisalar tushmadi atroflarda ko'rib turgan insonlar suv iching deyishdi haddan tashqari ko'p suv ichdilar yani, hammamiz bilamiz oshqozonga suyuqlik ko'p kirsa qaytaradi yani, bu qancha suv kirishi kerak ya'ni juda ham ko'p qismda suv ichdilarda keyin qayt qildilar chiqazib tashladilar o'zingizni o'zingiz qiynatishingiz shartmidi deb ko'rib turganlar aytdiki shunda u kishi javob berdilar allohga qasamki agar jonim bilan chiqqan deydi, jonim bilan chiqazib yuborardim dedilar bu mubolag'a emas. bu musulmonni to'g'ri musulmonni dinni tushungan musulmonni amali sahobalar dinni tushunishdi dinda yashashdi biz endi ularga mana shu fe'lda ergashamiz mana shu amalda ergashamiz yoki bo'lmasa umar radhiyallohu anhu ning hayotlarida bo'lgan narsa bir kuni u kishiga sut berishdi tuyani suti edi tuyani sutini ichdilar ichgandan keyin qayerdan oldinglar buni deganda de. yo'lda kelayotgandik sadaqani tuyalari yurgan ekan suvdan o'tayotgan paytimizda sadaqaga qilingan tuyalarni yurganini ko'rdik va ulardan sutini sog'ib oldik ya'ni bekorga uvol bo'lib ketmasin deb sog'ib oldikda de. o'shandan olib keldik dedi umar roziyallohu anhu ham uni qayt qilib tashladilar uni o'zlarini ichlaridan chiqazib tashlashlikni xohladilar ya'ni sadaqani narsasini yemayman chunki haqsiz bu halol sadaqa edi lekin o'shanga ahl bo'lmaganlari uchun yeyishlikni xohlamadilar alloh subhanahu va taologa demak umar roziyallohu anhuni qilgan duolari hammamiz uchun ibrat og'izlaridan chiqazgandan keyin yani, ey alloh tufugimga qo'shilib medamda qolib ketganidan najot so'rayman ha yordam bergin panoh bergin deb alloh subhanahu va taologa duo qildilar bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni buyuk sahobalarini hayotlaridan andaza ularni hayotlaridan namuna ular vafot qilib ketishdi ular yashab o'tishdi bugun hammamizni imkoniyatimiz doirasida ulardek yashash to'g'ri yashash imkoniyati bor hech narsa o'zgargani yo'q hammasi o'zini o'rnida halol o'zini o'rnida harom o'zini o'rnida kim iffatini saqlaydigan bo'lsa alloh subhanahu va taolo unga iffat beradi kim harakatni to'g'ri qiladigan bo'lsa alloh unga baraka beradi haromdan harakat qiladiganga ham chiroyli go'yoki dunyoda natija bo'lishi mumkin puli ko'payib ketishi mumkin ishi yaxshi bo'laverishi mumkin va u inson ko'proq qo'rqsin alloh subhanahu va taolo uni tashlab qo'yibdi alloh subhanahu va taolo ertaga qiyomatda uni nasibasini mukammal qilib beradi mana bu narsalar hammamiz ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan ogoh bo'lishimiz lozim bo'lgan amallar hisoblanadi